ekan. Hozir meni podpiskamni ichida bor, aynan shunaqa insonda. Kutib turibman, vaqt bilan. Men o'sha odamdan odpiska qilib tashlayman, ko'rasizlar. Chota yoqmayapti-da oxirgi payt qilayotgan qiliqlari. Juda qo'pol hazil qilaman, de xafa bo'lmang, sizni yaxshi ko'raman. Men ham juda qo'pol atvat qaytaraman, de xafa bo'lmaysiz. Aktrisa Zendaya Google'dan qidirib ko'ring. Xo'p, qidirib ko'raman. Bilaman sen tanli go'zalsan, nu shoh ekansan. Nimaga siz meni sansiravozsiz bo'ynatdan beri? Sansiramen dedim meni. Voy. Meni yana bir marta sansirab yozsangiz o'qimayman kommentingizni. Man aytmayman sizga. Mandan yoshingiz katta bo'lsa ham birinchi o'chirda o'zingizni hurmatingizni biling. Xo'p, katta xolingizga qiziqmasman. O'tkazib qo'ygan joyingiz yo'q menga. Telegramingizni nomini aytib o'ring. Telegramimni nomi Mulatka 71. Agar jabnaqa chiqmasa agar, ssilkasini ham istoriyamda qo'yganman. Istoriyamni ko'rsalaring agar, ikkin profilimga kirsalaring agar, ismimni pastiga yozib qo'yganman. To'y ssilkasini qo'yganman. Bugun kiprigingizni bo'yapsiz. Ha, bugun kiprigimni bo'yadim. Yo'q, xafa bo'laman, bilaman, chatga atvat qaytarishingiz. Ha, xo'p, hozir yashayapman sizga. Ha, endi insofis kirdi. Siz nima Mulatka rosa ko'p so'radi, javob berib o'ring. Ismim profilimda yozilgan-ku, shuning uchun ba'zi payt shu savolni o'qib o'tkazib yuboraman-da. Nima, neujeli ko'rmaysizlar? Kimga, kim akkauntiga kirayotganlaringni? Ismim Leyla. Salom, salom. 5 soatdan beri qo'ysi primo yo'q. Tuhmat qo'ymayman. 1,5 soatdan beri qo'yman. Juda ham kam deyladi. Kam qo'ysiz devoringlar. Qoshingiz terilganmi? Ha, qoshim terilgan. Tan olib qo'yish kerak. Qoshim terilgan. Voy! Sassiqmish. Ekranning orqasidan qanaqasi kelsizdingiz? Men sassiqmanmi, sassiqmasmanmi? Может, ogzizi xidi burnizga urayotgandir. Почему игнорируете? Нет, ты что-то спросила, наверное, я не видела, поэтому. Но я сіз чунки юзіні операция қалмаған қызыла yo'q. Мен биттиман дедім. Ой, yo'q, nima terasiz? Tepasini termayman mana ba'zilar momentiga forma beradi-ku, men faqat mana bu pastdagi anaqa musurchalarini teraman bo'ldi. Ko'zingiz chiroyli ekan. Rahmat. Sen xiding-ku, men ekrandan orqasidan xidimni seza olmaysan. Men senga aytibman. Любой anaqaga bor yoki o'zingni bitta doktorga ko'rsat, может, Tomiga totgandir. Yaxshi stomatologga bor, sen milklari shamollab qolgan bo'lishi mumkin. Og'zing sasayotgandir, o'sha burningga urayapti, shuning uchun mandan kelyapti deb o'ylabsan. O'ldirasiz odamni. Oy-ey. Onamiz bormi? Mani oyim boshqa, siz oyingiz boshqa. Sizikini bilmayman, maniki bor, xudoga shukur. Musulchalarini teradi ekan. Qalas yaxshimiz, yaxshi, rahmat. Juda yoqimtoysiz. Qiling, xohlasangiz 20 qiling efir uchun sizni yaxshi ko'raman. Rahmat. Ko'rdilaringmi? Mani anaqa efirimni ko'rib o'tiradigan insonlar bor. O'sha hozirgi o'qigan gapimni yozgan insonni, keyin men bu Amiram, Nikli, keyin yana o'sha to'rtta insonlarni bo'ynatdan beri mani efirimda o'tirishibdi, mani yaxshi ko'rib. Rahmat sizlarga. Ko'rdilaringmi? Topa, bitta-ikkitalaringga yoqmasam, hammaga yoqmayman degan emas. С тобой по телефону пообщаемся. Если что-то хочешь сказать, пиши здесь, пиши тут, отвечу. Потому что ты мой телефон номер пока найдешь, постареешь. Кыргызстандан яна бир марта салам. Сизге хам салам. Сизни яхши кўраман. Кузатман тунма. Мен тунмадим. Мен ҳам сизни яхши кўраман. Ассалому алейкум, салам. I love you. Чиқансиз, сизни яхши кўраман. Раҳмат. Жуда-жуда раҳмат. Туғилган кунингиз қачон? 10-ноябрда. Rahmat javobingizga arzimaydi. Arzimaydi. Men sizlar yozayotgan narsani hammalaringga javob berishga harakat qilaman. Prosta tez o'tib ketyapti-da menga mana qa. Shuning uchun ulgurmay, ko'rmay qolishim mumkin.
Asalchi pozitivchik. Menga shunaqa qilib efir qilishingiz yoqadi. Yaxshimiz, yaxshi, rahmat. Sochingizni dazmol qilasizmi? Sochim men anaqa qilaman. Короче, men shunaqa tarog'im bor. Podarka qilishgan menga, o'zim olmaganman. Zo'r qizcha bitta podarka qilgan. Siz ko'rsataman. Mana shunaqa, короче. Bu soch kuydirmaydi. Dazmol soch usilliq qiladi. Dedi, soç kuyduradı, lakin bu nasıl sılık kımasayan, no kudravi kıp durmuydu, kudu gafride kıp duradı dedi. Onca sılık kımaydı ben soçum. Lakin sılanı sılık soçlarını, indi maniki demez, kudravi, maniki afrikanski kudri. Sılanıkını sılık kıp taşışı anlık, çünkü opamın soçları geçilatkenimge, kudu dazmol bulan kıgendi bu gendi. A bu kuydurmuydu. 230 gradus geçe çıkadı. Karı uçuna kızor narsa de. Şunu da ana kıklaman tereyim. Buhara'dan salın, sinyem salın. İsminiz bilmemanın o. Tabasımız yok adı. Rahmat. Şirin kızsız de. Rahmat. Sevimli kino bola diyor. Oşanı korgen de. Oğulman. Kuzunsuzdan uzun. Ne yaptı? Oğulman. Aaa. Maham burnum sınıkı. Oşedigen kartuşka burun. To'y bo'layaptimi ekanmi? Mani to'yimmi? Yo'q, hali menga voqli. Hobbingiz yoqtirgan. Menga qo'shiq aytish yoqadi, xamirli ovqat qilish yoqadi. Vot prem xamirli, oddiy ovqat emas. Kim nima pirogmi? Yaxshi ko'raman. Vot gitara chalish yoqadi menga. Qo'shiq o'qish, gitara chalish. Gapirib o'tirish jon dilim. Menga qo'ysalaringchi, men 10 soatlab gapirib o'tira olaman, charchamayman. Ichemam tugamaydi. Eng qizig'i, eng qizig'i 10 soat gapirsam ham, 24 soat gapirsam ham mavzu tugamaydi de. Gapiraveraman, jahon qaynaveradi. Meni eshitgan odamim bosh og'rib ketadi. Salom, salom. Men ham yaxshi ko'rdim, 1-2 videolaringizga ko'rib, keyin podpisatsiya qildim. Rahmat. Gapirin, siz yaxshi ko'raman-da, juda pozitiv qizsiz.